Hurmatli do'stlar, hammaga assalomu alaykum. Toshkent viloyati Hojiot atamiz Jasur Buyukamizni termasiga keldik. Xudo xolasi Rossiyskiy paroda sigir shvozlariga sotiladigan 18 bosh krivoznoy Rossiyadan kelgan toza qonli Rossiyskiy sigirlarimiz bor, xudo xolasi. O'sha 65 boshda hozir mana 18 bosh qolgan, xudo xolasi. Hamma molimiz sotiladi. Donalarga ham, optimiga ham sotiladi. Xolasi shoshilasiz, birinchi qo'l. Jasur Buyukamiz birinchi qo'l. Mollarimiz bu qadar. Mollarimizni qaranglar, hurmat do'stlar. 18 bosh qoldi xolos. Jasur bey, assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Mollar bir yerga olsin. To'singmi oldi? To'sing, to'sing, to'sing. Hurmat do'stlar, bugun sanamiz 14 avgust haftaning shanba kuni. Mollarimiz chempionlaridan, xudo xolasi. Baquvvat. Endi sizni optimchi deb maqtaymiz har safar videoda. O'zingiz olib kelasiz, birinchi qo'l. Senga qarab chiroyli qilib narxni aytaverasiz, Jasurbek. 18 ta qoldi. 18 bosh qolgan hozir. O'sha 64 tadan 18 bosh qoldi hozirgi kunda. Mollarimiz hammasi bo'g'oz. Rossiyadan to'g'ri kelgan mollar. Birinchi, ikkinchi qorin, ha? 3 gacha. 3-chi qoringacha bo'g'oz. Ha, bular 3-chi qorin ekan, hurmat do'stlar. O'sha 64 tadan shu molimiz qoldi. Jasurbek? Bilmadim. 64 tadan? Ha, mana shu. Mana shu 2 haftadan ichida 18 dona mol qoldi. Xudo xolasa, birinchi qo'l. Narx-navolarini eshitib, hozir YouTube menimcha dang'illab kelsa kerak. Mana birinchi qorin, ha? Haydi. Qarang, mollar hammasi shu sog'ligi joyida, xudo xolasa. Kelganda shulardan tekshirib olasiz. Mana shu mollarimiz. Chiroyli qilib bitdi. Portlatib yuboring, aziz. 21 milliondan olib chiqib ketsa hammasi bir joyga. Bir joyda 21 milliondanmi? Hurmatli do'stlar, bir joyda 21 million so'mdan. Mana ishbozlari bo'lsa, olib tashlab qo'ysalaring, 7 oylikdan 8 oylikgacha bo'g'oz. Ha, bo'ldi. 3-4 7 oylar. 7 oylikdan 8 oylikgacha bo'g'oz ekan. Hurmatli do'stlar, mollarimiz yirik narsalar. Taqdim. Ko'rasizmi? Shoshilasizlar, bunaqa narxda menimcha 3-chi yil topmaysizlar. Ana molimiz 3-chi qornagan. Yaqinlar. Voy, shoqim qilmay turinglar endi mana. Bir joyda 21 million. Voy, tushunmaysizlar, ey. Sekin ko'rsatib olay bularni. Mana. Mana bo'lsa. Mana shu bo'ladi bir joyda. 21 million. Mana yana 21 million. Mana. Mana shu mollarni sizlarga tavsiya qilyapmiz. 7 oylikdan. Katta bo'ldi. Voy. Anavarlar, odamni qo'rqitib yuboradi endi. Yaxshi mollar mana, hurmat bo'lsa. Uzmaster obunachilari, maza qilinglar mana mol olib. Jonivorlar. Mana qarang. Optim naqda. Mollarimizni hali ozgina borda vaqti. Agar o'sha yetilib xudo xolasa tug'ishga yaqin qolganda juda ham shularni mollar juda chiroyli ketadi endi. Hozir bular hozir juda haliga kuchli boqqa yo'q. Kelgandan bir shu yerda vaqtlatib qo'ying. Ey, shovqin qilmanglar. Mana ostina qarang-da. Jasurbek nechtadan sut beradi bular xudo xolasa? Nima deysiz? 25 litrlik sigirlar-a bular. Donalab ham sotamiz, ozgina narx bo'ladi. Donalabga ozgina razinsa bor xolos, undan ko'p emas-a? Qo'qon qilmaydiganlar. Ha, nashi sigirlar bor. Mana qarang, nashi sigirimiz unda men hozir ancha sut berib qo'ysak kerak. Yetilib kelyapti-da. Jami 18 ta. Kelib, xudo xolasa. Jasurbek, endi donalab olayotganlar ham chiqadi-ku. Masalan, ishbozlari bo'lsa, nashi sigirni jo'natib yuboring desa, mana shu mana, mana mashina. Bitta o'zini. Mana shu nechinchi qorin, necha pulga berasiz mana shuni? Qorin 23 million. Joyiga esa 600 kilo ketdi. Mana shunisi ko'rinib turgani, 23 millionga. Uchinchi qoringa. Gapi yo'q. Bo'ldi bo'ldi, haydab turinglar. Yaxshi ko'rsatib turing. Ramiz chi mana shu? Mana shu. Ikki jamol aka. Ikkinchi qorin, ha bunisi? Ikkinchi qorin. Yesuq qilasiz mana shuni. 22.5 bo'lmaydi, ha? Mana molimiz 22.5 aka. Musofirda yurgan akalarimiz bo'lsa, mana Rossiyskiy ikkinchi qoringa 25 litr sut ekan. Faqat menda faqat selor yemlar bilasiz. Hozir sizni juda kuchli boqmayapsiz-da, Jasurbek. Bo'lmasa mollar hozir ancha o'zgarib ketgan bo'lardi. Mana bizchi, mana mana.
Bu ham 23 million ha mana. Yapala. O'ta yapala sigirni ko'rsatyapman. Ko'ryapsizmi? 23 millionga. 30 ta sutga. 25 tiga beravering mana. Kamini aytib. Mana mana shu olamiz. 23 million so'm ekan, hurmatli do'stlar. Demak, yetilib qolgan, yetib bilan ortib qolgan. Mollarimizga gap yo'q. Mana shu olmasan 23 million ekan. O'sha yelib qo'zg'ab ham qolgan bo'lsa kerak turishdi. Yo, ona chiqityapti. Mabsichi, mabsi. Chiroylimas. Tim qora mana. Mashinasi. Sekin. Mana, mana. Sizni nomingizdan qilsin, o'sha pulga beraman. 21 ga shu? Oyli 7.5 oylik. 7.5 oylik bo'lgan sigirimiz. Ikkinchi qorona bu. Zo'r narsa. Gap yo'q mana. 21 million so'm edi. Hurmatli do'stlar, sigir ishqozlari bormi? Shoshilasiz. Chiqmadan amir. Ha, yetilib qolgani chiqyapti. Xudo xolis 15 20 million. Eh, qo'y, qo'y. Mana bu molimiz ham bor ekan. Uchinchi qoringa bo'ladi, va? Buni necha qilib berasiz? 23 ga mana bu qoramiz ketdi yangi chiqqanini. 30 tali ekan, hurmatli do'stlar. Molimiz yana 1 oy bor tug'ishiga. Voy, shoqim qilmaydilar. Ey! Bitta yugursin, yugursin. Mana. Hamma mollar yaxshi, xudo xolos. Shoqim qilmaydilar, ey. Mana bu ham 23 ekan. Jasirbek, mana buni nechta qilib berasiz, mana turgan, mana shu. Kelishtirayting. 20 deb o'ring, nima bo'lsa bo'lsin. Ayting. 20 ga berasiz mana shuni. Endi donalar kel. Yo'q, yo'q kerak. Yo'q. Bo'ldi, 21 ha bu ham. Bo'ldi, 21 ga. Ya savdo qilsang, Jasirbek juda qo'li ko'ngli ochiq inson. Berib yuborishi mumkin lekin 20 million. Hatto 21 million ekan, hurmatli do'stlar. Yana bittasi bor mana. Mana buni qarasizmi? Buni ko'rsatdik-a, ko'rsatmadik-a? Bu ham o'sha 25 talaylardan. Ha, bu 7 oylik bo'ladi. Mana shuni 20 qilib olasizmi? Mayli, mayli. Ha, mana shuni 20 ga. Yana ham savdo qilaverasizlar, men shunchaki endi gapirib o'tib ketdim, hurmatli do'stlar. O'zidan kelib, maslahat qilib, ko'rib, tekshirib olaverasizlar. Ha, molimiz mana 23 millionga. Jonivor qanday zo'rligini. Juda baqvat sigir ekan bu. İkinci qoringa. İkinci qoringa. Mana shuni o'zini menga qo'yib yubormadik-da. Yaqqol ko'rsatib bering. Mana shuni haydab yuring bu yoqqa. Mol lekin pardoz qilinmaganda bu mollar. Bo'lmasam 28 29 ming mollar. Hurmatli do'stlar, o'zingiz baho beringlar. 23 ga qaytib beraman taxmin. Hammasi zo'r ekan. Buni ko'rsatdik-a? Buni 23 deysiz. Ha, ko'p vaqt qolgan. Mana 23. Mana 23. Arzaydi pulga, xudo xolasa. Chiroyli mollar. Mana buni o'chamizchi, mana chiroylimiz. Bu birinchi qorona. Birinchi qorona bu? Gap yo'q. Mollarga mehr kerak bo'lib turibdi, hurmatli do'stlar, mehr talab mollar. Ozgina chiroyli boqib, xudo xolasa. Nechta qilib berasiz mana shuni? Agar flash bo'ladi. 21 dan ekanda ko'p ha, asosan. Ichida bir 4 tami 23 lik bor. 23, 24, 25, 26 gacha sotdi jamoa. Oldingilarmi? O'sha mol hech qanaqa o'zgarmagan. Bular ham Rossiyadan kelyapti. Faqat qo'l bo'shatishga. Qo'l bo'shatishga ozgina. Qo'l bo'shatishga 23 dan mana tanlab olib, mana shuni ana qilasizlar. Asosan 21 million. Mana shu mashinani qisqa. Qanday? Qozon deb qo'ymasin. Qayting. Yesi ko'p sigirlar hammasi. Ha, qarang. Chiqetda bermaydi. Buni 23 millionga olib qo'yasiz. Bu yetilib qoldi, jamoalarga. Zo'r ekan mashina olingiz. Puliga xudo xolasa arziydi. Bu qarash kerak xolos, mollarga chiroyli. Mana bu sana aytdingizmi, katta suvni? Bu ham yaxshi, ozgina. Yem. Qarash kerak, ha? Yem, boshqa hech nima kerak emas. Ko'p to'g'ri. Jonni sog'. Donli silyosdi. Qo'ydirib, botkemchigi bu oqimchi. Ikki paymidan ha, Yasirbek. Yaxshilab qarasa bu mollar aytganingizda. Mana shu molni oldi bitta yoniga turingchi, bitta chiroyli. Ko'rsatib. Hayda bormang faqat. Yonida turing bo'ldi. Ey, haydamang. Ha, yoniga turing, yoniga bitta chiroyli rasm yopgan. Yasirbek, savdoingizni berib yursam, mollaringiz kuchli ekan. Buni tushungan odam o'zi
Sırası kere sodasını alıp taşıp koysayan pul kolar dengi. Bu kolar bu da. 25 milyondan satı orası. Sekin şaşmasın. Alıp koyup. Satmasayız. Geçti İslam'dan kalasın. 25 tarih sigirler. Yeşini karayın bu da. Bana bakan ikisini üstüne yattı bu da. Yasir Bey, lekin mollaringiz hammasi yaxshi, kuchli, prosta ozgina mehr talab bo'lib qoldi. Savdoingizni beraversin. Uzmaster obunachilaridan kelib qolsa, yana ham xudo xolasa. Uzmaster obunachilariga chiroyli qilib beraverasiz. Bir joyda bo'lsa, yana ham xudo xolasa. Ha, kelishtirib qilib beraman. Shoshilinglar mana. Optim naqdi. Optim naqdi bunaqa naqdi uchimchida yo'q. O'rtaga haydab yuboring mollarni o'rtaga. Ha, haydab yuboring. Bo'ldi, qamab qo'yaveramiz. Sekin, ha, Jasurbek, bo'ldi. Haydoringlar, qamab qo'yaveramiz. Shoshilinglar. Bu Jasurbek ukamizda, xudo xolasa hamma narsa bor. Shoshilasizlar. Bu qolar ham kelyapti yo'ldan, xudo xolasa. Sovg'alaringiz bo'lsin.